tariqai namoz boron nima raqam? Ko'p do'stlarimiz bor, nasli javonlar bor, so'raydi. Shu namoz boronga bizda borsak nima qilarimiz bilmaymiz. Namoz boron nima raqam o'qiladi? Namoz boron birinchi qilayotgan ishingiz, qablaziki o'yizdan chiqsangiz, istig'forni ko'p ayting. Ikkinchisi, agar bo'lsa sadaqa bering. Faqir niyozmandaga yo'l ustiga bo'lsa bering. Uchinchisi, agar bo'lsa roza tutishlik kerak o'sha ro'zga. Chun oqshomdan e'lon bo'lsa, xabar berilsa-ki, ertaga namoz boron o'qiladi va namoz istisqo o'qiladi, boyat roza tutishlik kerak. Kolahoy qiymatbaho, mufashshan kolalarni kiymashlik kerak. Atru muattaru zebo qilishlik zarur emasdi. Hatto shaxsiyathoy zamoni guzashtalar fiyoda bor ekanlar. Fiyoda ham foluch, oyoqlariga ham hech zot yo'q. Mol mavoshini agar yeltalsa odam, qo'y bering shu maydonga bag'irlashib shuru qilsinlar. Va atfol kichkina farzandlarni, xususan yosh ulug' kishilarki bor, oq saqqol kishilar, zaif kishilar, mana bular jamoatning ichiga bo'lgandek bo'lsa, ko'p yaxshi tariqada. Ammo namoz boron onchiki fuqahoy kirom aytadilarki, mandub bilganda, mustahsan bilgandilar, shudiki 2 rakat namoz o'qiladi. Nafil niyat qilasiz yo namozi boron deb niyat qilasiz, imomga iqtido qiladi, Allohu akbar o'qiladi. Misli 2 rakat nafil namoz o'qiysiz ayni shu shaklga. Ba'd az namoz o'qilgandan so'ra xutba yo ilgari yo ba'dan imom o'qiydi, undan so'ra duo bo'ladi. Ba'dan baxotir tafaul nek uchun qadifalar keshonasiga eltilganda imom xususan uni sarchapa qiladiki, go'yoki tamom joyi o'l bo'lgan bo'lsa, Alloh taoloning rahmati ilohisidan va 3 ro'z musalsal faydarfay o'qiladi. Valovki Alloh taoloning tarafidan osmondan yog'in ham kelyapti, o'shanday bo'lsa ham boyat 3 ro'z nima qilsin? O'qilsin-da. Ko'p balo qiyin emasdi. 2 rakat namoz misli nafil namoz shakliga imomning keyiniga o'qiladi va ba'dan duo bo'ladi. Allah subhanahu va taolo onchiki aytdi eshitdi tavfiq amal bersin. Alloh mutaol hamma bizdan rozi bo'lsin. Alloh subhanahu va taologa taqsirot ko'tarinlarimizni Robbil alamin o'zi kechirsin. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Bi rahmatika ya arhamar rohimin.